Bugun haqiqatdan ham top uy lokatsiyaga kelganmiz, qadrdonlar. Sotuvga chiqqan дом imiz shu bo'ladi. Aniq lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsam, Chorsidamiz. Royson дом i oldidan kirib kelasiz. Bu yoq Moshtaypi mahallasi deb aytilar ekan. 5 minutlik yo'l oraliq masofa sirkka yetib olasiz, Chorsiga yetib olasiz. 10 minutda Toshkent Cityga yetib olasiz. Shu ko'rib turgan дом imizni 9 qavatli дом imizni 8-qavatida 4 xonali 99 kvadratli kvartiramiz sotuvga chiqib qoldi. Talab va takliflarga binoan narxini boshida aytamiz, 102 ming dollar. Планировка ni tushuntiraman. Xonadonga kirdingiz, chap tarafda bitta yotoqxona, uni yonida oshxona, uni yonida bitta детский, keyin раздельный hojatxona, hammomni ko'rishingiz mumkin. Uni yonida ota-onalar yotoqxonasi, yana bitta zal. Yaxshi lokatsiyadan yaxshi kvartira qidirayotganlarga tashlab qo'yasiz. Narxi 102 ming dollar bo'ldi. Egalar raqamini qoldirib qo'yamiz. Chorsidan kvartira so'rayotganlarga tashlab qo'yasiz. Layk qizartirib qo'yasiz, mehnatni baholab qo'yasiz, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.